Dünyada bir 5000-ə yaxın tillər var. Onların til qruqları var. Misal üçün türki tillər, İrani tillər, hindi tillər, slavyan tillər, german tillər, roman tillər, dravid tilləri, Malayziya, İndoneziya tilləri. Şu tillə qruqları da tillə bir-birə yaxın. Hər bittəsinin özüdə müəyyən yaxınlıq var. Məsələn, türki tillə bir-birə müəyyən dərəcədə yaxın ki, bir-birini tərcümansız düşünə aladı. Kimdir, məsələn, qazaqca gəpiradı, məsələn, özbək düşünədi. Özbəkçə gəpiradı, qazaq düşünədi. Yoki qoralpoqcha gapiradi, o'zbek tushunadi va hokazo. Ya'ni shu nega tushunadi bir-birini? Chunki umumiy qoidalari, lisoniy qoidalari bor, umumiy. Mana mana shu hammada bor qoidalarni ajratish bo'yicha biz matematik bir model yaratdik. Ko'pchilik xalqlarda bor so'zni, ko'pchilik insonlarning ongida mavjud bo'lib turgan so'zni eng katta aniqlik bilan shu voqelikka ifodalaydigan bir so'zni ajratib beradi. Shunda demak, hammada bor qoidalar paydo bo'ladi-da, ana o'sha qoidalar o'rta turk tilini qoidalari deb e'lon qilamiz. Agar turk tillar uchun o'rtalashtirilgan til tuzilayotgan bo'lsa, agar slavyan tillari uchun tuzilayotgan bo'lsa, o'rta slavyan tili, hind tillari uchun o'rta hind tili yaratilishi mumkin. O'rta Malayziya, Indoneziya tili yaratilishi mumkin va hokazo bir qator mana shunaqa o'rtalashtirilgan tillar yaratilishi mumkin deb. Bu tillarni foydali tomoni shuki, mana shu tillar jahon tillariga aylantirilishi mumkin. Ya'ni shu tillarda butun dunyo informatsiyasini jamlash mumkin. Va o'sha til guruhiga mansub bo'lgan shaxslar o'zini ona tilini bila turib, demak, o'rta turk tili, o'rta roman tili va hokazo o'zini o'rta tillari orqali jahon informatsiyasiga ega bo'la oladigan bo'lib qoladi. Ayni vaqtda o'rtalashtirilgan til hech qayerda, hech qaysi davlatda davlat tili deb e'lon qilinmaydi. Muayyan milliy til o'zining davlatida davlat tili bo'lib turaveradi. Masalan, o'rta turk tili agar yaratiladigan bo'lsa, u taxminan bir 300 million turkiy xalqlarga yaqin til bo'ladi va ko'pchilik turkiy zabon shaxslar o'rta turk tilini o'rganmasdan bemalol tushunaveradigan bo'ladi va shu til 300 million odamni nomidan, 6 ta mustaqil turkiy davlat nomidan xalqaro tillar qatoriga qo'shilishi mumkin. Hozirgi zamonda 6-ta Birlashgan Millatlar Tashkiloti tan olgan xalqaro tillar mavjud. Bular demak, ingliz tili, xitoy tili, ispan tili, rus tili, fransuz tili va arab tili. Hozir o'zbek millati majbur bo'lib turibdi, yo ingliz tilini o'rganadimi, rus tilini o'rganadimi, boshqa bir jahon tilini o'rgangandan keyingina jahon informatsiyasiga ega bo'la olayaptida, boshqa tilni o'rganish azob. Bir taxminan kamida bir 7 8 10 ming soat vaqt ketadi bir tilni o'rganib olish uchun. Endi mana hozirgi zamonaviy dunyoda bir tildan ikkinchi tilga osongina o'giradigan Google texnologiyasi bor. Juda ko'p masalan kompyuterda yoki telefonda chiqib ketgan, ya'ni osongina tarjima qiladigan dasturlar. Shunday bir zamonda bu o'rtalashtirilgan tilga qanchalar zarurat bor? O'sha siz aytayotgan tarjima programmalari ular sun'iy intellekt yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni inson bilan insonning orasida sun'iy intellekt turadi-da, kompyuter programmasi turadi. Bu demak, siz bilan suhbatdoshingizni munosabatini buzishi mumkin. Ya'ni o'sha Google Translate mi yo boshqa bir translatorlar, tarjima programmalari noto'g'ri tarjima qilib qolishi mumkin-da, siz bir-biringizdan dushman bo'lib qolishingiz mumkin suhbatdosh bilan. O'rta til yaratilsa, masalan, o'rta turk tili yaratilsa,
Unda har bir inson vositachisiz, ya'ni kompyuter programmasiz o'zini fikrini aniq ayta oladi va suhbatdosh ham o'zini fikrini aniq ayta oladi, aniq tushuna oladi. Shu bilan bir-biri bilan do'st bo'lib qolishi mumkin. Endi bu o'rtalashtirilgan til qanday qilib tuziladi? Mana borliqdagi bir hodisalarni, voqealarni, narsalarni nomlash uchun so'zlar tillada shakllangan. Ana misol uchun bir 20 ming tushunchani olamiz-da, o'sha 20 ming tushunchalarni har bir turkiy tilda o'zini sinonimik qatori bor, har bittasini. Demak, o'sha muayyan bitta tushunchani qaraymiz-da, ana o'sha tushuncha uchun shakllangan sinonimlarni olamiz, jadvalga kiritamiz. Har bir tushuncha uchun bitta jadval bo'ladi. Ana o'sha jadvalda 30 ta hozirgi zamon turkiy tillarni sinonimik qatorlarini yozamiz. Keyin kompyuter programmamizga topshiriq beramiz. Mana shu ko'pchilik millatlarda bor so'zlarni topgan, sinonimik qator tuzgun, ko'pchilik millatlarda bor so'z afzallikka ega bo'lsin, prioritetga ega bo'lsin. Ko'pchilik shaxslarni ongida bor so'z afzallikka ega bo'lsin va o'sha tushunchani ifodalashga eng yaqin ma'no bilan ishlatiladigan sinonim birinchi o'ringa chiqsin. Ya'ni ko'pchilik tilda birinchi sinonim bo'lgan so'z afzallikka ega bo'lsin degan matematik model tuzganmiz. Ana o'sha bo'yicha har bir sinonimga ball berib chiqiladi. Eng ko'p ball yiqqan so'z birinchi o'ringa chiqadi, birinchi sinonim bo'ladi. O'rta turk tilini birinchi sinonim bo'ladi. Ikkinchi darajada ball yiqqan so'z ikkinchi sinonim bo'ladi. Uchinchi darajada yiqqan so'z ball uchinchi sinonim bo'ladi va hokazo. Ya'ni har bir tushuncha uchun mana shunaqa jadvallar yordamida sinonimik qatorlar tuzib chiqamiz. O'rta turk tilini sinonimik qatorlar. Ya'ni milliy turkiy tillarni sinonimik qatorlari asosida o'rta turk tilini sinonimik qatorni hisoblab chiqazib beradi kompyuter. Har bir tushuncha uchun shunaqa ish qilinadi. Misol uchun bir 10 ming tushuncha uchun qilsak, ko'pchilik suhbatlar qamrab olinar ekan. Mana 20 ming tushuncha uchun mana shunaqa o'rtalashtirishni amalga oshirsak, ommaviy axborot vositalari uchun, ko'pchiligi uchun yetarli bo'lar ekan. Muloqot uchun 20 ming so'z tushuncha asosiy tushunchalar yetarli bo'lar ekan. Agar qaysidir fan sohasida alohida masalan terminologiya qilinadigan bo'lsa, uni ham shu usul bilan shakllantirish mumkin. Ya'ni fizikani asosiy terminologiyasi, ximiyani asosiy terminologiyasi, matematikani va hokazo, ular ham terminologik lug'atlar sifatida shunga o'xshash usul bilan shakllantirilishi mumkin-da. O'rtalashtirilgan tilda, o'rta turk tilida demak ommaviy axborot vositalari ishlaydigan bo'ladi. Demak kitoblar nashr qilinadigan bo'ladi va demak faoliyat yuritiladigan bo'ladi-da. Shu natijasida demak bizda ham o'sha tarjima programmalari ishlatiladi va o'rta turk tilidan masalan o'zbek tiliga, o'zbek tilidan o'rta turk tiliga va boshqa milliy tillarga tarjima programmalari tuziladi-da. Natijada ko'pchilik informatsiya o'rta turk tilida jamlanishi mumkin-da. Agar masalan butun o'zbek tilida mavjud informatsiyani o'rta turk tiliga o'tkazsak, Ozarbayjonchadagini o'rta turk tiliga o'tkazsak, 30 ta turkiy millatdagi ma'lumotlarni o'rta turk tiliga tarjima qilsak, tarjima programmalarida ham foydalanadi bu yerda. Natijada bir ummon informatsiya bo'ladi. Fransuz tilidagi informatsiyadan qolishmaydigan, ingliz tilidagiga yaqin, rus tilinikidan qolishmaydigan,
араб тилдаги бор информациядан қолишмайдиган бир буюк информацион бир ресурс пайдо бўладики, ҳар бир туркий забон шахс ўзини она тилдаги информацион манбалардан, ресурслардан фойдаланади и айни вақтда ўрта турк тилдаги умман информациядан фойдаланиб ўта ақлли инсон бўла олади, замонавий билимларга эга бўлган инсон бўла олади. Шу билан янги-янги кашфиётлар қила олади. Ҳақиқатда 3-чи ренессанс пайдо бўла олади. Чунки бизани кўпчилик аҳолимиз жаҳон информациясига эга бўлиб қолади-да. А ҳозирги вақтда бизани кўпчилик одамлар жаҳон информациясига эга эмас. Масалан, ўзбек миллатини бир тахминан 95% жаҳон тилларини билмайди. На инглизчани билмайди, на русчани билмайди, на хитойчани билмайди, на арабчани билмайди. Хулас 95% одам ўзини она тилини билади. Ана биза шу ўша 95% одам учун ва қолган 5% ўзбек тилини билувчилар учун жаҳон тилини информациясини тақдим қилмоқчимиз. Яъни ривожлансин, билсин, орқада қолиб кетмасин. То ўша инглиз тилини ўрганганунча бир 7-8 минг соат сарфлаш керак ҳар бир инсон. У масалан ўзбекларни бир ҳаммаси қанча умрини хазон қилиб олади шу тилни ўрганишга. Ваҳоланки очиқ йўл турибди. Тўғри ўзини тил жаҳон тилига айланиши мумкин йўлда. Энди айтяпсизки, мана туркий тилларни ўрганиб чиқилади ва ҳар бир халқ учун тушунарли бўлган битта сўз танлаб олинади. Энди мана ўзбек тили мисолида оладиган бўлсак, масалан, бир айтмоқ сўзини бир неча синонимлари бор. Демак деймиз, гапирмоқ деймиз ё бошқа синонимлари. Энди масалан, бошқа туркий тилларда бу камроқ бўлиши мумкин. Энди ўрталаштирилган туркий тилда шу ҳамма туркий халқлар учун тушунарли бўлган битта ёки иккита шакли танлаб олинадиган бўлса, бу ўша муайян тилнинг ҳозир ўзбек тили мисолида айтамиз, муайян тилнинг ривожига салбий таъсир қилиб қолиши мумкин эмасми? Тасаввур қилайлик, ўрта турк тили яратилмади. Унда шу ўзбек тилини ривожлантириш учун биз инглиз тилидан сўз оламиз, рус тилидан сўз оламиз. Бир амаллаб ўз-ўзани ўзбек тили асосида қанақадир бир терминлар яратармиз. Шу билан аралаш-қуралаш бир қанақадир ривожланиш бўлади-да. И ўзбек тили яхши ривожланмайди. А агар масалан ўрта турк тили яратиладиган бўлса, ўзбек тили Ўзбекистонда давлат тили сифатида ишлатилади, миллий тил сифатида ишлатилади. И айни вақтда қанақадир тушунчалар учун сўзлар етишмаса, ўрта турк тилидан олади-да, қўшиб қўяди. Яъни бегана сўз бўлмайди, ўз-ўзани сўзга ўхшаш бир сўз бўлади-да. Яъни ички имкониятлари асосида ривожланганга ўхшаш ривожланади. Яъни катта бир жамоани 300 миллионли жамоани кучи билан ўзини асосида ривожлангандай бўлиб ривожланади. Акс ҳолда биз шу буюк шу инглиз тили, буюк рус тили ва ҳоказо буюк Хитой тилини прессида езилиб, янчилиб, пачо бўлиб ривожланади. Ўшан учун ўрта турк тили ўзбек тилини ривожига катта ёрдам кўрсатадиган тил. Яна ҳозир кўп одамлар болаларини, наваралларини рус боғчаларига, инглиз тилли боғчаларига олиб боряпти. Нега? Чунки хоҳлаватдики жаҳон информациясига эга бўлсин. Ўзбек тили жаҳон информациясини бермайди деган вазиятда турибди. Ўзбек тили орқали ривожланиш бу тупик деб ўйлашватди-да. А агар ўрта турк тили яратилса, унда унақа бўлмайди. Яъни тупик эмас, бутун инсониятни информациясига эга бўлиб ривожланиб кета олади. Ўзбек тилини ўрганади, ўзбек тилида бир 10-15-20 ёшигача етарли информациясі бўлиб туради. Кейин етарли бўлмай қолса информация ўрта турк тили орқали
o'zbek tili asosida o'rta turk tilini tushunib, jahon informatsiyasiga ega bo'lib rivojlanib ketaveradi. Xohlasa qo'shimcha o'rganadi. Kim xohlasa o'rganadi. Ingliz tilinimi, xitoy tilinimi, rus tilini xohlagan odam o'rganadi. Hozir biz ommaviy ravishda butun millatni majburlab o'rgatmoqchimiz-da. Vaholanki o'sha odamlarni ko'pchiligiga zarurat yo'q. Ular maktabni bitirgandan keyin, masalan, ishlatmaydi o'sha tilni-da, 5-6 yildan keyin unutib yuboradi. O'shanaqa bekorga mehnat qilgandan ko'ra million soatlarni o'sha kerak emas narsaga sarflagandan ko'ra mana shu o'rta turk tili yaratilsa edi va 6 ta turkiy davlatni nomidan Birlashgan Millatlar Tashkilotiga murojaat qilinsa edi bizani tilimizni mana 6 ta davlat nomidan butun turkiy tamaddun nomidan jahon tili qatoriga qo'shing. Bizi hech bir kam joyimiz yo'q. 1000 yillar davomida bizani tilimiz jahon tili bo'lib kelgan. Hali buyuk ipak yo'li vaqtida ham bizani tilimiz jahon tili bo'lgan. Shu masalan Xitoydan chiqqan yo Koreyadan, Yaponiyadan chiqqan karvonlar bizani hududdan 6 oymi, 8 oymi yurib o'sha Rim imperiyasiga borgan. Shu borayotgan vaqtida turkiy tilni o'rgangan. Qaytayotgan vaqtida yana 1 yil mukammallashtirib ketgandi. Shu bilan ikkinchi marta borsa umuman mukammal turkiy tilni biladigan bo'lgan. Ya'ni bizani tilimiz 1000 yillar davomida jahon tili bo'lib keldi. Mana endi qayta tiklanyapti o'rni. Mamba qayta ingliz tili bir taxminan 200 yil avval jahon tiliga aylanishni boshladi. Rus tili bir 150 yil avval jahon tiliga aylanishni boshlandi. Mamba fransuz tili Napoleondan keyin bir 200 yillardan beri jahon tili qatoriga qo'shilyapti. Ispan tili shu Kolumb Amerika qit'asini kashf etib o'sha yerda Latin Amerikasini shakllantirgandan keyin o'sha konkistadorlar bosib olgandan keyin o'sha hududlarda ispan tili, portugal tili tarqalgandan keyingina jahon tillari qatoriga qo'shildi. Ya'ni bir 400 yil tarixga ega jahon tili statusida. Abzani turkiy til hali buyuk ipak yo'li paydo bo'lmasdan avval ham jahon tili bo'lib kelgan. Butun sivilizatsiyalarni bog'lab turgan. Hind sivilizatsiyasini Yevropa bilan, Xitoy sivilizatsiyasini Yevropa bilan hammasini orasida turgan haqiqiy jahon tili bo'lgandi. Ya'ni bu tarixiy adolatni qayta tiklash ham bo'ladi-da. O'sha Navoiy bobomizning orzusini amalga oshirish. Hatto turkiy tilni shu arab tili, fors tili bilan taqqoslab asar yozgan. Ko'rsatganki, turkiy til hech arab tilidan ham qolishmaydi, fors tilidan ham qolishmaydi. Endi mana sizni shu o'rta til haqidagi maqolangizni o'qib chiqdim. Bu 90-chi yillarda chop qilingan maqola. Endi bu asl g'oya nechinchi yillarda paydo bo'ldi? Qachon paydo bo'ldi va nima turtki berdi? 74-chi yil paydo bo'lgan asl g'oya o'zi men o'ylashni boshlaganman 68-chi yili bu muammo ustida. 66-chi yilda men millatni yangi nazariyasini o'ylab topdim. Millatni oikumenik nazariyasi deb atadim. Bu oikumena degan so'zdan kelib chiqadi. Ya'ni o'sha qadimgi grek so'zi bu ma'nosi shuki, shu greklarga ma'lum bo'lgan yer sharidagi bir qism o'sha greklarni oikumenasi. Shu agar greklar yana qatlandir bilib olsa, oikumenasi kengayadi. Shu oikumena haqida mana tushuncha paydo bo'lgan o'sha vaqtda. O'zi eng qiziq joyi bu oikumena degan so'z uy degan so'zdan kelib chiqadi. Uy degan so'zdan kelib chiqadi. U qadimgi bir nostratik so'z. 12 ming yil avval uy degan so'z mana greklarda oikum bo'lib ketgan, bizda uy bo'lib turibdi hali ham. Xullas mana shu oikumena so'zini men shunaqa ma'noda ishlatdimki, har bir millatni o'zining oikumenasi bo'ladi.
ana o'sha aykumenasi doirasidagina millat sifatida o'zini anglaydi. 68-yinchi yili shu fikrga keldimki, har bir millat o'zini aykumenasi doirasida mustaqillikka erishib, alohida bir teng huquqli millat bo'lmoqchi bo'ladi. Va shunga intiladi, jon jahdi bilan intiladi. O'shaning uchun o'zbek millati ham O'zbekiston davlati ham shunga intilib, oxiri mustaqil bo'lamiz. Sir parchalanib ketadi. O'zbekiston mustaqil davlat bo'ladi. O'zbek tili davlat tili bo'ladi degan fikrga 68-yinchi yili keldim. Keyin o'yladim. Masalan, O'zbekiston mustaqil bo'ldi. U kichkina bir davlat bo'ladi. Atrofdagilarga yem bo'lib qoladi-yu. Yana agar mustaqil bo'lsak ham yana boshqa bosqinchilar bosib olishi mumkin bizani. Nima qilishimiz kerak deb o'yladim-da 68-yinchi yildan 74-yinchi yilgacha o'ylab o'rta turk tilini o'ylab topdim. Ya'ni turkiy xalqlar bir-biriga hamkorlik qilib bir-birini o'zini jonini saqlab qolishi mumkinligi haqida fikrdi. Buning uchun mana shu o'rta turk tili yaratilsa, turkiy xalqlar bir-birimdan hamkorlik qilsa, bir-biriniga suyanchiq bo'lsa, bir-birimdan urushmasdan do'stona munosabat qursa, ana o'shanda bizani hech kim yenga olmaydi degan fikr bilan shu o'rta turk tilini 74-yinchi yili o'ylab topdim. Lekin u vaqtda uni nashr qilib bo'lmasdi. O'shaning uchun sekin shkafga yozib yotaverdim. Qo'l yozma qilib yozaverdim. Bir 3 shkaf material yig'ildi. Shu bilan sekin-sekin bir ezop tili bilan bir nashr qilishni boshladim. Shu 80-yinchi yili muayyan darajada nashr qila oldim. 82-yinchi yili undan ham aniqroq shaklda nashr qila oldik. Aytganday, men aytmadim. Bu g'oyani mana shu 74-yinchi yili trolleybusda o'ylab topdim. Trolleybusda shu formulalar ko'zim oldiga ko'rinuvdi. Trolleybus shishasida paydo bo'ldi de. Keyin men ostanovkaga tushib yozib oldim. Keyin bir o'rtog'imni uyiga yugurib borganman. Voy, bizani tilimiz jahon tili bo'lar ekan deb. U do'stim Mutalov Shohmat Shanazarovich bo'ladilar. Keyin 92-yinchi yili mustaqil bo'lganimizdan keyin to'la nashr qilishga imkon paydo bo'ldi. Kitob chiqazdik. Demak, ikkalamiz birgalikda O'rta turk tili degan nomda kitob chiqazdik. O'sha yerda ancha to'la bu konsepsiya yozilgan. Keyinchalik ishni davom ettirdik va 93-yinchi yili Average Languages and Attempt to Solve the World Language Problem degan kitob chiqazdik. Keyinchalik buni o'rischa ham nashr qildik. Usrednённые языки попытка решения мировой языковой проблемы degan ma'noda nomda kitob chiqdi. Keyin yana uni qayta ishlab davom ettirdik. Ironiy tillar haqida ham jadvallar tuzdik, uni ham qo'shib ikkinchi, uchinchi nashrlarni chiqazdik. Shu bilan hozir so'nggi nashri 19-yinchi yili chiqqan. O'sha yerda demak mana kengroq bayon qilingan bu demak konsepsiya. Endi domla, mana oradan shuncha yil o'tdi. G'oya o'sha g'oya sifatida hamon turibdi. Endigi kelib buni amalga tatbiq etish qanchalar imkonli deb o'ylaysiz? In javobsiz qolayotgan savollar nimalar bu yerda? Ko'p tilshunoslar matematikani tushunmaydi. Ko'p matematiklar tilshunoslikka tushunmaydi. Men bir 500 tacha konferensiyalarda ma'ruza qildim. Shu butun turkiy, noturkiy davlatlarda turli olimlar davralarida, matematiklarning davrasida ham, filologlarning davrasida ham, turli germanistlarning davrasida ham, slavyan tillari guruhining namoyandalari ham ko'plari xullas tushungandan keyin e'tiroz bildirmayapti. Tushunmagunga qadar tushunmay turib e'tiroz bildiradiganlar ko'p. Birdan ya bu anaqa bo'lmaydi, hech narsa qilib bo'lmaydi, u bu degan bir
dogma bor. Til emishki faqat tabiiy o'zicha rivojlanish kerak emish. Bu o'zi noto'g'ri fikr. Chunki tilni tabiat yaratgani yo'q, jamiyat yaratdi. Jamiyat rivojlanishi bilan til ham rivojlanaveradi. Mana shu ma'noda hozir turkiy sivilizatsiya qayta qaddini rostlayapti, rivojlanayapti. Demak, bu imkoniyat paydo bo'ldi o'rta turk tilini yaratishga. Mana boshqa o'rta tillarni yaratishga ham imkoniyatlar paydo bo'lyapti. O'shalarni ro'yobga chiqarish mumkin bo'ladi. Amaliy yo'li mamnaqa. Demak, har bir tildan bittadan tilshunosni safarbar qilish kerak. Shu bir ilmiy institut tuzish kerak. O'sha institutga, demak, o'rta turk tili institutiga, masalan, hozirgi zamondagi 30 ta turkiy tildan 30 ta tilshunos professori jalb qilish kerak. U o'sha tegishli jadvallarni ichiga joylab berish kerak, o'zini sinonimlarini, o'zini grammatik qoidalarini, leksik qoidalarini, morfologik qoidalarini, sintaktik qoidalarini, hammasini qoidalarni tegishli jadvallarga joylab berish kerakdi. Undan keyin bizani kompyuter sistemamiz, matematik model ishlab ketadi. Ularni, demak, bir taxminan bir 50 ta avvalgi tillar ham bordi, hozirgi zamonda уже nobud bo'lgan turkiy tillar ham bor. Ya'ni ularni mutaxassislarni ham jalb qilish kerak. Buning uchun, demak, bir har bir professor taxminan bir 2 yil vaqt sarflaydi. O'rta turk tilidan o'zbekchaga, o'zbekchadan o'rta turkchaga ikkita lug'at chiqadi. Keyin ozarbayjonchadan o'rta turkchaga, o'rta turkchadan ozarbayjonchaga yana ikkita lug'at, har bir tildan ikkita lug'at chiqadi-da. Ya'ni 30 ta til mavjud bo'lsa, 60 ta so'zlik chiqadi. Uni uchun, demak, bir taxminan 50 ta professorni mehnatini, haqqini to'lash kerak. Endi asosiy to'siq moliyami, ya'ni pulmi? Bir tomondan maoshi moliyaviy jarayon tomonlari ham bor. Ya'ni mehnat bu, mehnatni to'lash kerak, mehnat haqqini. Agar o'zimda bo'lganda edi, men o'shani to'lavarardim. Afsus, menda yo'q. Lekin buni bir usuli bor. Hozir crowdfunding degan usul chiqqan. Ya'ni butun jamoa bo'lib pul to'lash. Har bir odam o'zi qancha pul to'lansa, shuncha pul to'laydi-da, shu bilan yig'iladi. O'zi taxminan bir 2 million dollar yetadi. 6 ta mustaqil turkiy davlat bor. Ularning hammasini manfaatiga shu loyiha menimcha mos keladi. O'shaning uchun har bittasi, misol uchun, bir 300-350 ming dollardan bersaydi, shu loyihani moliyalashtirish uchun shu bilan bir taxminan 2 million dollar bo'lardi-da, bu loyihani moliyalashtirish mumkin bo'lardi. Bu iqtisodiy tomonlari. Siyosiy tomonlari ham bor. Bunga siyosiy xohish ham kerak. O'sha xohish paydo bo'lganda, mana shu moliyalashtirish ham paydo bo'lishi mumkin deb o'ylayman. O'shaning uchun bu loyiha yaqin orada amalga oshadi deb o'ylayman. Turkiy davlatlar tashkiloti shakllandi. Shu Turkiy davlatlar tashkiloti natijada shu qarorga kelishi mumkinki, shu loyihani amalga oshiraylik, shu til paydo bo'lsin va bizani nomimizdan jahon tillari qatoriga qo'shilsin degan bir fikrga kelishi mumkin.